Bugungi videomizda albatta sizlar bilan biza hamma biladi. Doimgidek Lekin IP berishim kerak, to'g'rimi hozir? Aha, mana shu server bo'ldi. Короче, bolalar. Sizlar mana IP yozib ekranlardan. Ular mana shu yerlarda turibdi. Bugun Anarxiya o'ynaymiz. Anarxiya 1. Ko'rib chiqamiz. Sizlarga ko'rsataman. Bo'ldi. Shuncha odam bor. Stirjigan ham bor. Bitta. Okey, mayli. Xo'p. Best Mine serverga bunaqa chaltlar, ranglaringiz ko'rsatayotgan narsalarini ko'tiga tashlashgan, вообще мусор qilib tashlashgan. Hop, keyin Best Mine'ga duel qo'shildi, bolalar. Har doimdek hamma biladi. Duel qo'shildi bizada va Haza ham Mister olib bitta duel tashlab ko'ramiz. Mana bitta Haza bilan PvP. Foto. Bizaga Best Mine'ga duel qo'shilgan. Har doimdek hamma biladi. Hozir ekranimga qilayotgandir. Yana bilmadim, mana umuman hali HP ham. Hali seni ham urib tashlayveramiz. Давайте, братан. Ha, bo'ldi. Endi hozir siz bilan. Давай. Ye. Ya, qilamiz men yordam bor. Ye. Ye. Bir trap ol. Ha, kuchuk. Trapdan qochamiz. Давай. Yo'q. Ishlamay ekan. Axir bu dueli bolalar, давай, qilaveramiz. Voh, o'lib qoldim. Narsa qilmaydi, respawn. Ye? What the? Qanaqa joy bu yoq yana? Villaga o'tib sindirib. Respawn. Kecha bo'ladi. Hamma biladi. Hop, mana duel ham qo'shildi va nihoyat. Duel hamma zerikib ketgandi o'zi hamma. Duel ham qo'shildi mana shunday va nihoyat maza qilib PvP qilib o'sha urush nimadirlar musir qilsalang bo'ladi. Hop. Va bir o'zgarish bo'ldi. Warpga ketdik. Warp mine ya'ni. Odam qo'limni yuvib, sizlar uchun video olishga harakat qilyapman. Okey, hali buni montaj qilishim kerak. Xo'p, hozir men yangilanishini kutamiz. Yo'q. Keyin mana yangilantirgan ko'rasizlar, yangilanyapti. Ili bu Epic Mine. Do'stlar, nomini hozir sizlarga aytaman. Bu Epic Mine, Epic Mine, Epic Mine. Epic Mine judayam Epic Mine'da judayam ko'p hozir yangilanyapti, hozir sizlarga ko'rsataman. Mana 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 ko'ryapsizlarmi? Mana uni ko'ryapsizlarmi? What the? Ha, bo'ldi. SPC jigarim. Lekin ehtiyot bitmaydi. Mana ko'rishinglar mumkin, almazni ko'pligini ko'ryapsizlarmi? Epic Mine'da вообще zo'r Epic Mine. Temir ham ko'p, almaz ham ko'p, gold ham ko'p. Ya'ni oltin, emerald, balo. Bundan hamma hozir hamma kuchayib ketgan, даже noldan kirsalar ham tez kuchayib ketasizlar. Mana Epic Mine'ni ko'ryapsizlar. U har xil bo'ladi mana. Bu mana hozir bu normal Epic Mine. Hozir keyin aytdi Chrono keyingi mine mana bunaqa bo'ladiki, bu undan ham zo'r mine. Ko'rasizlar, вообще zo'r bolalar. Chotga bo'lgan ili busti uchun chiqib ketibdi. Yo'q, busti uchun наоборот tepaga ko'tarilibdi. Ha, bo'pti, mayli, hech qancha qilmaydi bolalar. Va hero ranglilar ham bor. Albatta, men hozir hero rank olishimga 2 soat qolibdi. Mayli, 2 soat o'tiramiz, hech narsa emas. 3 soat qolibdi, uzr. 200 minut degani bu 3 soat degani, 3 soat qolibdi. Chunki hero rank olmoqchi edim. Va imini kirganlarida FREEE deb yozsalaring, Sizlarga rad berilmaydi. Именно Shopping Freddy bossalar, mana bunaqa joy ochiladi. Keyin mana sizlar adventure rank olmoqchimisizlar, 90 daqiqa bunday ustiga bosasizlar mana. Shuni ustiga bosib, mana shuni bossalaring, mana shuni bossalaring, keyin 30 daqiqa, 90 daqiqa o'ynaysizlar. Yoki starter olmoqchi bo'lsalaring, 30 daqiqa o'ynaysizlar va bunga ham mana shuni bum bosasizlar. Keyin kutasizlar 30 daqiqa. Yoki AFK bo'lasiz. Menga hero rank kerak. Keyin yordam beraman. Albatta yordam kerak bo'lsa, или hozirchalik emas va man wipe bo'ldim. Insta hamma biladi. Bilgan biladi, bilmagan ertalab biladi. Bilmaganlar iya обед dan keyin biladi. A, mayli. Брат im, mana siz uchun yordam mana. Siz uchun, брат im, mana. Bolalar, keyin sizlarga Besman server yoqadimi? Или kimdir mani Besman server obunachim bormi yoki hech kim kirmang. Давай, bola, PvP boramizmi? Давай. Qaranglar, sizlar Besman IP berib qo'ysam ham sizlar kirmaysizlar, boraverib xafa qilasizlar. Mayli, bolalar, hech narsa qilmang. Kirasalar, kiringlar. Qiziqarli server, sizlar ham kirib maza qilib o'ynanglar. И menga obuna bo'lish esdan chiqib ketmasin. Hamma biladi mani maqsadim nimaligini, bilmaganlar uchun ham aytib qo'yaveraman. Mani maqsadim общий 300 ta obunachi yig'ish va menga YouTube rank beriladi 300 ta obunachidan keyin va sizlar bilan biz YouTube rankda kitini раздача qilamiz. Nima? Yo, biradarim, videolar tutdim, kim sen bo'lsa johajon yo ovotudin yeroq qilib qo'yamiz. Bu брат ga ham ha. Yo'q. Вообще mana shunaqa aylar bo'lmayapti. Video ovotudin kirob okey deb qo'yamiz. Okey, videolikka xabar beramiz. Chunki hozir bular so'rayverishadi, bilaman. Mayli, hech narsa qilmaydi. Hop, emas. Hop, mayli, короче, hop, mana ko'rishinglar mumkin. Videoga undan keyin beraman, setda aniq. Birodarim, sizga ham yotibdi. Birodarim, video olay, qanaqa video yordami? Yo'q, kerak emas, birodar. Birodarim, kerak emas. Ok. Qo'ydilar, yo'q. Yo'q, oradan kerak emas. Ok. 87 ta obunachi bor, 87 ta obunachi bor. Okey. Yozib qo'ydik. Bolalar, yangi shorts chiqardim. Rahmat. Ey bolalar, hammaga rahmat. Men yangi shorts chiqardim. Endi yangi shorts chiqardim, kim bilsa bildi. Va ili bolalar, man 87 ta bo'lib qolibman, ishoninglar. Shundoq xursam, 100 taga yaqin qolibdi bolalar. 100 ta qilib yuboringlar. Hammadan o'tib ketishga harakat qilaman. Albatta, брат im, mayliman, nima qilibdilar? TP tashlab nima zarur ekanda, mayli. Okey, брат. Nima yordam kerak bo'lsa, okey deymiz. Sizdan o'sha yordam. Yozib qo'yamiz. Yordam kerak emas. Kerak emas. Kanalimga 28. Unga mani bitta. Yordamim bor, keyinroq beraman, bolalar. Hop, manimcha, sizlar bilan xayrlashib vaqti ham keldi. Hammaga xayr bo'lay, sevgilim. Mehr. Bugungi videom shunday iborat edi. Unda tugadi. Xayr, ertaga ko'rishguncha, shorts ko'rish esdan chiqmadi.